Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Mumiyodan foydalanishning turli xil yo'llari va usullari avloddan avlodga o'tib bugungi kungacha yetib kelgan. Mumiyoni foydali maqsadlarda ishlatishning oddiy va foydali usullaridan biri sochlarni o'stirishga va chiroyli ko'rinish berishga yordam beradi. Mumiyo tarkibida sochlarning o'sishiga, yaltirashiga va hajmini oshirishga yordam beradigan 30 dan ortiq mikroelementlar, kimyoviy birikmalar, vitaminlar va shifobaxsh moddalar mavjud. Oddiy bilimlar va sochlarning o'sishini, ko'rinishini yaxshilash istagi yordamida hammamiz ham uy sharoitida shampun va mumiyo asosida sehrli vosita tayyorlashimiz mumkin. Sochlar uchun xalq tabobatida mashhur bo'lgan eng oddiy vositani tayyorlash uchun 200 ml bir shisha shampun, 10 dona mumiyo tabletkasi va 50 ml suv kerak bo'ladi. Tayyorlashdan oldin mumiyo tabletkalarini ezib kukunga aylantiramiz va iliq suvda eritamiz. Keyin bu eritmani shampun bilan yaxshilab aralashtiramiz. Shifobaxsh vositamiz tayyor. Tabiiy moddalarni qo'shish natijasida shampunning rangi o'zgarishi mumkin. Bu muammo emas. Uy sharoitida tayyorlangan bu vositadan foydalanishdan oldin har gal shampun idishini bir necha marta silkiting va keyin ishlatishga kirishing. Yuvish jarayoni shifobaxsh elementlarning samarasi oshishini ta'minlash uchun sochlarni va boshni qo'shimcha uqalash bilan birga 2-3 daqiqa davom etishi kerak. Keyin esa sochni ko'proq suv bilan yuvib tashlash lozim. Bu shifobaxsh vositadan bir necha marta foydalanganingizdan so'ng uning ijobiy samaralarini seza boshlaysiz. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.